Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakotuh. Hozir qalbimda juda ham hayajonim kuchli. Avvalo prezidentimizga rahmat. Shunchalik biz O'zbekistonimizda Qur'oni Karimni nashr qilishlariga ruxsat berganlariga. Ertalab mana keldik, vodiydan yetib keldik. Lekin odamni ko'rib, men yuragim orqamga tortib ketdi. Bizga yetarmikin, yo'qmi deb, lekin yaxshi niyat bilan mana navbatga turibmiz. Xudo xolasa Qur'oni Karimni olib, bag'rimizga bosib ko'zimizga tutamiz, xudo xolasa hammaga o'qish nasib qilsin. Alloh hammani qalbini ochsin. Ilohim, sizlarga ham katta rahmat.